Damas avtomobilda aslo shu ishni qilmang. Agar qilgan bo'lsangiz, chiroyli maslahat berib ketaman. Shu avtomobil o'sha muammosi tug'ilsa, juda ko'pchilik Damas avtomobillarda mana shu arg'amchi baylavoli bor, shatakka mashina tortadi-yu. Aslida mana shu ishlaring xato bo'ladi, chunki sababi Damas avtomobilda mashina tortish keragi yo'q akalar. Juda ko'pchilik mashina tortib qo'yadi, keyin balon yeyapti, zadniy mosim og'ir chiqib qoldi, muammo qilib yuradi akalarim. Agar iloji yo'q, o'zbekchilikda bo'ladi-yu, o'rtoq yarmingiz bor, keyin mashina yo'lda qolib ketib tortaysiz, iloji yo'q baylaysiz-ku. Agar shunaqa ish qilib qo'ygan bo'lsangiz, mutaxassisga borasiz, instrumentdan 4 ta gakasi bor, shuni bo'shatib, va sentrga keltirib, chiroyli qatirgizib qo'yasiz. Xudo xolasa ko'rmagandek bo'lib o'z joyiga kelar akalar. Endi juda ko'pchilik aytishi mumkin, aka men 50 yildan beri ish qilaman, lekin menga balon yemaydi. Aka, siz mashinangiz zo'r, tankka minib yuraverasiz. Bu haligi bir xil insonlar shuni aziyat chekkanligi uchun video qilib beramiz akalarim. Bu o'zing xohishlaring, xohlasalaring aka orqaga bitta tanka baylab tortib yuraveringlar. Ertaga muammoni o'zlaring hal qilib yuraverasiz. Joningiz sog' bo'lsin. Mana shu videomizni Damas bor tank jo'natib qo'ying va kanalga obuna bo'lib, videoga bitta like bosishdan chiqmasin.